5 qadamlikni qo'lga kiritmoqda. Endi esa Arina Averinaning chiqishini birgalikda tomosha qilamiz. 54 135 bor, yana aniqlik kiritib ketadigan bo'lsak, Dina Averinaning 4 karra jahon chempioni natijasi. Albatta. Bo'ldi. Yana bir ajoyib chiqishlardan biriga guvoh bo'lyapmiz. Arina Averina xalqi bilan o'z dasturini yakuniga yetkazyapti. Ikki dastur natijasiga ko'ra albatta Averinalar hozir A guruhida peshqadam bo'lishadi. 435 ball bilan Dina Averina yetakchilik qilmoqda. Salos Anastasiya ikkinchi o'rinda va kuchli uchlikda Alina Garnaskolar. Va hozir albatta mana shu uchlikda o'zgarish kuzatiladi. Armeniyalik vakil esa 3500dan 35 ball to'plagan holatda, ya'ni armanistonlik sportchi 7-o'ringa ko'tarilishga muvaffaq bo'ldi. Hozircha kuchli uchlik hali hamon Rossiya hamda ikkita belaruslik ishtirokchilari bo'lib turishibdi. Endi bizga hali Arina Averinaning natijasi namoyish etilmadi. Albatta, namoyish etilgandan so'ng albatta peshqadamlikni bu ikki rossiyalik egizaklar bo'lishib olishsa ajab emas. Albatta, rossiyaliklarning asosiy raqobatchisi olimpiadada bu